ميسي جون ليانيل ديجان بروفيل دن السلام عليكم دوملا مذهب حقده برام بر آيات ياكي حديث بار بو ديبتلر يعني مذهب حقده ديجان ده مذهب اسلام امتنين مذهب لرگه باغلق بولشلگه مين يل دوامه ده برمين 300 برمين درجه برمين 400 يلدن بره اسلام امته بر مذهب لرگه mansub bo'lib kelishligiga oyatdan hadisdan dalil bormi deyotgan bo'lsangiz, ilmiy ma'nodagi savol bu. Bunga ilmiy ma'noda ha deb javob beriladi. Chunki mazhab o'zi nima? Mazhab yuriladigan yo'l degani. Yuriladigan yo'l. Islom dini Nabiy sallallohu alayhi va sallamga 23 yil mobaynida nozil bo'ldi. Qur'oni Karim 23 yil mobaynida nozil bo'ldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam menga Qur'on va Qur'oncha ilm berildi dedilar. Hadis shariflar ham bizning dinimizda amal qilishimiz kerak bo'lgan matnlar. Bu matnlar umumiy ma'noda ikkiga bo'linadi. Umumiy ma'noda, ya'ni amal qilishimiz kerak bo'lgan matnlar ikkiga bo'linadi. Biri qat'iy bo'lgan, ma'nosini boshqa tomonga burib bo'lmaydigan matnlar. Bular la ilaha illalloh deyish, Muhammad Rasulullah deyish, farishtalarga iymon keltirish, 5 vaqt namoz o'qish, namozni 5 vaqtligi, Ramazonda roza tutish, haj, zakot, bularning farziyati to'g'risidagi kelgan matnlar boshqa ma'noga dalolat qilmaydi. Bu bunga o'xshagan mavzularda islom ummatining mazhabi yo'q. Bitta mazhabi din bu. Ikkinchi bir matnlarda shunaqa xususiyat bor, u matnlarning ma'nosi faqat va faqat bitta ma'noga ifoda qilmaydi. Bitta ma'nodan ko'pga, ikkita undan ko'pga dalolat qilishligi mumkin. O'shunaqa vaziyatlarda endi amal qilishlikda maydon kengayib ketib qoladi. Unga amal qilsangiz ham o'sha ma'no ko'taradi, bunga amal qilsangiz ham o'sha ma'no ko'taradi. Faqat bu joyda ilmdan bexabar odam unga ham amal qilsam bo'laveradi, bunga ham amal qilsam bo'laveradi deyishga haqqi yo'q. Bunaqa vaziyatlarda ahli ilmdan so'raladi. Bu oyatda qaysi yo'ldan yuray, qaysi mazhabga ergashay deyiladi. Bunga dalil bormi? Bor. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun dedi. Agar bilmasanglar, oyat turibdi, hadis turibdi, ma'nosi 2 3 4 xil ma'noga dalolat qilyapti. Qaysinga amal qilaman degan savol tug'ildimi sizda? Tug'ilyapti, Messi jon. Leonelovich, sizga aytayapman. Zehningizni ochib turing. Bilmayapsiz. Demak, bilmaganingizda sizga vojib nima bo'ladi? So'rash bo'ladi. Kimdan so'raysiz? O'zingiz ahli zikr deb bilgan ulamolardan so'raysiz. Bu ummat, islom ummati Abu Hanifani ahli zikr ekanligida ijmo qilgan. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ni Imom Shofi'i, Imom Ahmad ibn Hanbal, Imom Malik ibn Anas radhiyallohu anhum ajma'inlarni zikr ahli, olimlar ekanligida ijmo qilgan, imom deyilgan. Biz ulardan so'rashimiz kerakmi? Ha, unisidan so'rab, bunisidan so'rab, unisidan so'rab, bunisidan so'rab dunyodan o'tib ketish to'g'ri emas. Bitta mazhabga ergashishlik shuning uchun vojib bo'ladi. Bir odam o'zi bilmadimi, bilgandan so'raydi. O'zi omining muftisi, mazhabi o'zining muftisi hisoblanadi. O'sha muftiy mamlakatlarda, jamiyatlarda keng tarqalgan, ko'pchilik amal qilishligida foyda bo'lgan mazhablarga ergashishligi ko'zda tutilgan maqsadni ifoda qiladi. Oyat bor ekanmi? Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Shu mazhabga dalolat qiladi shu. Bilmasang biladigandan so'ra. Deyapti Alloh taolo zikr ahlidan. Xo'p, ikki xil ma'noga dalolat qilishligiga dalillar bormi? Sahobalar ham ikkita yo'ldan yurishganmi? Mazhab ma'nosida payg'ambar alayhissalom tiriklar hali. Sahobalar payg'ambar alayhissalomdan bir hadisni eshitishib, ikkita jamoa ikki xil tushunib, ikkalalari ikki xil amal qilishgan. Xandaq g'azoti tugaganda peshin payti ekan, Nabiy alayhissalom uyga kirib, hujra-i saodatdan chiqib, peshinni o'qiganlaridan keyin chiqsalar, Jabroil alayhissalom keldilar-da, qilichni qo'ydingizmi dedilar. Ha, qilichni qo'ydim deganlarida,
farishtalar qilichni qo'ygani yo'q. Chiqing, Bani Qurayzaga boramiz deganlar. Shunda payg'ambar alayhissalom chiqib, hamma urush tugagan, ahzob ketib olgan, Xandaqda musulmonlar g'alaba qozongan, lekin o'sha Bani Qurayzalik yahudiylar xiyonat qilganligi uchun ularga haddini bildirib qo'yishlik islom siyosati bo'lgan. Urush strategiyasi. İçimizde turgan xoinlarga, kelishuvni buzgan xoinlarga haddini bildirib qo'yish kerak bo'lgan. Shunda payg'ambar alayhissalom qilichlarini olib chiqqanlarida odamlarga qarab aytganlar xutba qilib. La yusolliyanna ahadukumul asra illa fi bani Qurayzah deganlar. Birortangiz namozni o'qimasin asrni illa bani Qurayzada o'qiymiz deganlar. Shu hadis aytilgandan keyin peshin o'qib bo'linganida yo'lga chiqib ketishgan. Yo'lda asr kirgan. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Asr namozini faqat va faqat Bani Qurayzada o'qiymiz dedilar. Ba'zi sahobalar payg'ambar alayhissalom Bani Qurayzada o'qiymiz dedilar deganlar o'qishmagan asrni yo'lda. Shom bo'lgan, qazo bo'lgan asr. Payg'ambar alayhissalom o'qimadilar-ku, o'qima dedilar-ku deb borib Bani Qurayzada o'qishgan. Lekin ba'zi sahobalar yo'q, Nabiy alayhissalom bu hadisdan, bu buyruqdan tezroq yurishlikni iroda qildilar. Asr Alloh taolo innas solata kanat alal mu'minina kitoban mawquta degan oyatda turibdi. Albatta namoz o'z vaqtida farz bo'lgan mu'minlarga farz bo'lgan namozdir. Oyatda vaqtida o'qing deyapti. Payg'ambar alayhissalomning gaplaridan maqsad tez yurishga dalolat xolos deb vaqtida o'qishgan namozni. Sahobalar payg'ambar alayhissalom tirikligida bitta matnni ikki xil tushunishyapti. Va o'rtada tortishuv bo'lgan. Siz to'g'ri qildingizmi, men to'g'ri qildimmi degan ma'noda. Payg'ambar alayhissalomdan kelib so'rashganda Nabiy alayhissalom ikkalangiz ham to'g'ri qipsiz deganlar. Bittangiz ruxsatni oldingiz, bittangiz azimatni oldingiz deganlar. Ruxsat qilsa bo'laveradi, azimat bu o'zining savobi ulug'roq ma'nodagi ishni qildi deganlar. Shuning uchun birodarlar, bu mazhab haqida ummat ming yillar mobaynida tortishaverib, bir ya'ni xovonchada tuyaverib, buni yog'ini chiqarib, buni tadvin qilib qo'yishgan. Bu haqida bahsga kirishsangiz, mazhab kerak emas degan odamlar har doim yutquzuq bilan chiqadi. Mazhab eng salomat yo'l. Hatto ulamolar mazhabsizlik eng xatarli bid'at deyishgan. Eng xatarli bid'at, ya'ni mazhabsizlik degani katta-katta ulamolarni e'tiborga olmay, ularning fiqhlarini tashlab, men o'zim topaman deyishlik bu. Katta bid'at bu. Abu Hanifaning fiqhi hadisdan tushungan ma'nosini olmasdan o'zim hadisdan tushunaman deyish. Bilasizmi nima degani bu? Abu Hanifada men ustunman degani. Aytmasligi mumkin ba'zi odamlar, lekin ba'zilarining tilidan qochib ketyapti shu gap. Aytyapti. O'sha Zufari degani aytdi. Abu Hanifa xato qilgan dedi. Omini Jahri aytish masalasida Abu Hanifaning fiqhi xato dedi. Bu noto'g'ri birodarlar. Islom payg'ambar alayhissalotu vassalomga Jibril alayhissalom orqali omonatdor zotning ta'limi bilan 23 yilda dars berilib tushdi. Agar mazhab kerak emas, o'zim o'rganib olaveraman degan gapimiz to'g'ri bo'lganda edi, Nabiy alayhissalotu vassalomga bir kitob kelardi, u kitobni ummatga berib, mana o'zinglar o'rganib olaverasizlar derdilar. Yo'q, o'zinglar o'rganib ola olmaysizlar. Shuning uchun bu kitobning har bir oyati hodisa voqealarining ichida bizga tushdi. Ummatga tushdi va ummat bunga ustozlarga qarab, payg'ambar alayhissalotu vassalomdan so'rab o'rgandi. Payg'ambar alayhissalomdan o'rgangan sahobalardan tobi'iylar o'rgandi. Har bir tobi'ining ustozi bor. Ustozi yo'q, tobi'i yo'q. Dindan gapiradiganni. Tobi'ining tabaa tobi'iylari, mazhab ulamolarining hammasi tabaa tobi'iylar. Barchalari
payg'ambar alayhissalomni ko'rmagan tobiiylarda, sahobalarda, tobiiylarda dars olgan odamlar. Bu dars orqali islom ummati 1400 yildan beri ahli sunna val jamoaning manhajida bir bo'lib, birdamlik bilan yetib kelyapti. Endi orada mazhab kerakmas degan, hadis kerakmas degan, inil hukmi illa lillah, Qur'onni o'zidan hukm qilamiz degan Xavorij, Shi'a, Mu'tazila, Jahmiya, Jabariya bir qancha toifalar har doim islom ummatining ahli sunnasining ichidan ajrab chiqqan, bir muddat bosh ko'targan, keyin halokatga uchragan. Lekin hali hanuz maydonda g'olib holda ahli sunna val jamoa fiqhda 4 ta mazhabi bilan, aqidada 2 ta mazhabi bilan g'olib turibdi. Ya'ni Ash'ariy, Maturidiylik ham aqidadagi mazhab hisoblanadi. O'sha yuqorida savol bergan birodarimiz o'sha Angliya shpionlarining e'tirofi degan gapni ya'ni e'tirofi kundaliklarida o'sha ahli sunna val jamoaning birdamligiga putur yetkazishlik uchun Muhammad ibn Abdul Vahobning qarashlarini siyosiylashtirgan tashkilotlar o'shaning natijasida Maturidiy ahli sunna emas, Ash'ariy ahli sunna emas, mazhablar shart emas, hadisdan o'zimiz olaveramiz, Qur'ondan o'zimiz tushunaveramiz degan gaplar bilan ummatning ichida ko'p musibatlarni keltirib chiqarishgan. Vaholanki ilmiy haqiqatlarga kirsangiz, bahs maydonida shar'iy nuqtai nazardan o'rtaga kitobi sunnatni qo'yib, kimning fahmi baland? Abu Hanifalarning fahmi balandmi? Bugungi kundagi Abdulloh Zufarni fahmi balandmi? O'rtaga solishtirsangiz, Abdulloh Zufarlar haba ammansura, chang to'zon bular. Ertaga bitta yomg'ir yog'sa, hech narsa qolmaydi bulardan. Bular bir yomg'irlik odamlar. Abu Hanifalar dunyoni suv bossa ham dunyoni qutqaradigan kemalar ular. Biz kemani tark qilib bu daryodan Abdulloh Zufar bilan suzib o'tamiz deganlar yo'lda cho'kasiz. Dunyo chempioni bo'lib suzuvchi bo'lsangiz ham bu dengizdan o'tib keta olmaysiz. Dengizdan o'tkazadigan bizga ulamolar kerak. O'sha ulamolar mazhab ulamolari. Kitobi sunnatda dalillari bor. O'sha haligi asr namozini Bani Qurayzada o'qiymiz degan hadisi mazhabga dalolat qiladi shu. Xo'p.